Kam, 3dan kam ketyapti. Alaykum assalom va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yaxshimi, zo'rmi? Mana Kabatlardamiz, nasib qilsa ziyorat qilatirmiz. Ziyoratdamiz, Parvardigor Alloh. Hammamizning ziyoratlarimizni Alloh qabul aylasin. Tinchligim, dinimizning sog'lig'i, barakati hammasiga Inshaalloh nasib. Mana bozorni ham inshaalloh mana bu yerda bular ziyorat qilyapti, hammasi yaxshi bo'lyapti. Hali ziyoratlar qanday ketyapti? Yaxshi, Xudoga shukr, Allohning berganiga shukr, mana ziyorat qilib yuribmiz. Kabatlarni ziyorat qilatirmiz, Xudojon. Inshaalloh. Yaxshi. Yaxshi-ku. Hammasi yaxshi o'tyaptimi? Kim niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga jetsin, bizga o'xshab kelib yerlar ziyorat qilsin. Allohim hammaga nasib qilsin. Mashalloh. Hamma tavoblar yaxshi o'tdimi? Tavoflar Xudoga shukr yaxshi. Ay, mashalloh, mashalloh. Yaxshi ziyorat qilib. Yaxshi, juda yaxshi. Hay, bo'pti. Allohga omonat Hamma bo'linglar. qishloqdoshlarni hammasini chaqirdik. Xudojon hammasi kelsin. Mashalloh.